Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Urganch shahrida svetochka, elektr energiyasi baxtiyoramiz. Bir ma'lumot berib o'tsangiz, aka. 21 yanvar kuni kechga tomon O'zbekistonga sovuq havo oqimining kirib kelishi oqibatida mamlakatning ko'plab hududlari chiroqsiz qolgan. Elektr ta'minotida ikkinchi bor yalpi uzilishlar kuzatilgan. Elektr ta'minotidagi uzilishlar Xorazm va Buxoro viloyatlaridan boshlangan. Buxoro shahrining katta qismi va viloyatning ko'pgina tumanlarining chiroqsiz qolishi prezident Shavkat Mirziyoyevning Buxoroga tashrifi vaqtiga to'g'ri kelgan. 21 yanvar kuni kechqurun Xorazmning 10 yaqin hududlarida ham chiroq o'chib qolgani ma'lum etilgan. Keyinroq Qashqadaryo, Sirdaryo, Andijon, Farg'ona viloyatlaridagi aholining katta qismi ham elektr ta'minotidan uzilib qolgan. 22 yanvar kuni rasmiylar noqulay ob-havo tufayli 500,000 o'zbekistonlik elektrsiz qolganini xabar qilganlar. Hududiy elektr tarmoqlari korxonalari barcha xodimlar avariyaviy uzilishlarni bartaraf etishga safarbar qilinganini ma'lum etgan. Chiroqsiz qolgan hududlarning 60%ida 22 yanvar kuni kechga tomon elektr ta'minoti tiklangani qo'shimcha qilingan. Ammo 22 yanvar kuni kechki payt ham odamlar ijtimoiy tarmoqda ko'plab hududlarda hamon elektr yo'qligi haqida yozganlar. Bir vaqtning o'zida kuchli shamol Namanganning Mingbuloq tumani va Andijonning qator tumanlarida bino olar tomlarini uchirib ketgani haqida xabarlar tarqalgan. Biroq rasmiylar shamol keltirgan zarar ko'lami va insoniy talofatlar haqida hozirgacha ma'lumot bermaganlar. Bugungi taxminan ertalab soat 3:00 shamol natijasida Mingbuloq tumani markazida joylashgan mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi ma'muriy binosini tom qismi ko'chib tushgan. Natijada tezkorlik bilan tuman favqulodda vaziyatlar bo'limiga xabar berildi. Andijon viloyati Ulug'nor tumani Sheroziy domida, ya'ni bozor yonidagi domda qattiq shamoldan tabiiy ofat bo'ldi. Tomlarimiz uchib ketdi. O'zbekistonliklar, ayniqsa prezident Buxoroda bo'lib turgan bir paytda butun mamlakat bo'ylab elektr o'chib qolayotganiga e'tibor qaratib, rasmiylarning qish mavsumiga qanchalik tayyorgarlik ko'rganini yana bir bor savol ostiga olganlar. Aksar odamlar oxirgi yillarda qishning nisbatan iliq kelayotganiga qaramay, atigi bir necha kunga cho'ziluvchi sovuq nega bu qadar energetika bo'hronini keltirib chiqarayotgani sababi bilan qiziqqanlar. 19 yanvar kuni energetika vaziri Alisher Sultonov kelasi 10 kun davomida havo sovib ketishidan aholini ogohlantirib, rasmiylar vaziyatdan yaxshi xabardor ekani, energiyani barqaror ta'minlab berish yo'lida barcha choralar ko'rilayotgani haqida gapirgan edi. Shu haftani oxiriga kelib, O'zbekistonda sovuq ob-havoni yangi to'lqini 0 dan past haroratgacha tushishi kutilmoqda. Aholiga shuni ma'lum qilmoqchimizki, biz vaziyatdan yaxshi xabardormiz. Muammolarni yengillashtirish, uy joylarni va ish joylarini barqaror energiya va gaz bilan ta'minlashga erishish uchun barcha chora-tadbirlar amalga oshirilgan. Ijtimoiy tarmoqda energetika vaziri o'rinbosari Behzod Normatov imzosi qo'yilgan 20 yanvarga oid faksogramma tarqalgan. Faksogrammada Rossiyadan Qozog'iston orqali sovuq havo oqimi kirib kelayotganidan barcha aksiyadorlik jamiyatlari rahbarlari ogohlantirilib, korxonalarda sanoat xavfsizligini kuchaytirish hamda iste'molchilarga energiyani barqaror yetkazib berish choralarini ko'rish haqida gap boradi. Shu tariqa joriy qish mavsumida mamlakat bo'ylab chiroqning ikkinchi bor keng miqyosda o'chib qolishi kuzatilmoqda. Yangi yilning ilk kunlari O'zbekistondagi bir necha yirik issiqlik elektr stansiyalarining o'chib qolishi bilan boshlangan edi. Masalan, 8 yanvar kuni birgina Qashqadaryodagi Talimarjon issiqlik elektr stansiyasining 2 energiya bloki o'chib qolishi ortidan viloyatning 10 yaqin hududi to'liq chiroqsiz qolgan. Rasmiylar bunday vaziyatga asosiy sabab aholining energiyaga bo'lgan talabining oshib borayotgani va uzatish liniyalarining eskirib ketgani haqida bir necha bor gapirganlar.